Lyon System 2-0. Поздравляем с победой. Как вам игра? G'alaba uchun rahmat. Tabrik uchun. Xo'p, nima deymiz endi? O'yin qiyin bo'ldi. Sistema yaxshi o'ynadi, harakat qilishdi. Atrof kelishibdi bo'ldi. Sitayim bir xil tempda o'ynashdi. Alades Omad ukamandagi o'yin uchun rahmat kattakon. Zanavoldagi ham kattakon rahmat. O'yin uchun, g'alaba uchun. Shu, g'alaba uchun o'ynadim. Shu bo'ldi.